Buniki 5. Oho. 800. Nechi pul? 5800. Yaxshi. Oling, oling. Xo'p, flash karta kitobimiz. Yana nima? Xo'p, qalam. Bo'ldi, qolgan narsangizni olib qo'ying. Bundan beraman. Qaysi rangidan? Ko'kidan. Ko'kidan, mana. Mana pichoqchasi. Mana bu da ko'kidan. Oldinga qarab. Kirishdan. Xo'p, mana. Bo'ldi. Xo'p, nechi pul bo'ldi? Xo'p, yaxshi, mana o'g'lim, men sizga qo'shib beraman yana sizga. Yaxshiroq harakat qilamiz. Tabriklab qo'yamiz. Hammani bozorini bersin.